Hammanglarning hetiga muborak bo'lsin. Bugun bizning mahallada het. Hammamiz het bayramida haqiqatni yoqlab turadi. Qachon hetliqni berdiki deb opam bilan singlim saqlab turadi degandek, opam bilan singlim hetliq saqlayotidi. Men bo'lsam mahallada 15 chin umash tishga jang e'lon qildim. Undan so'ng ichalamdim. Hetga qiziqarli ko'rinishlar huzuringlarda. Volga daryosi qurib ketgandan keyin Volga daryosidagi kema so'rguvchilar mahallamizga kelib ishsiz qolmayli deb qurbon etdi. U sunadigan yaxshi ishdan birini topdi. 90 ga ulashgan Amincha opam o'mashning qiymalarini o'xshitib yurib qo'rib etaman. Kelgan odam 40 to'shmasa kelinlarimni urib etaman deb har bir mangan o'mashni sanab o'ttagan bo'ldi. 30 yilning yog'i topgan pulini uylanishga ishiltime deb faqat qurbon etdili go'sht yeydigan Odil bilan Baxtiyor inim budaq hetda oshqozonni tozlatqichi yeydiganligini bildirdi. Qadamni ishtiga olsam bir-biriga yo'yga ketmasin, bekorlik o'mashlar men bog'icha tuga ketmasin degan asarning avtori Muzaffar Yangyo. Har yili cho'ng uyga kelib, xuddi o'zi qurbonlik qilayotganda xizmat qiladigan mono akimizning ismi Sidiqjon. Sidiq akam ko'mir to'shiganda yoqalari kirlashdi. Maqitim ikkinchi kuni qurbonlik qiladiki, ayyinkam bilan birlashdi deb qo'shnisi ayyin akamiz bilan birlashib qiladiki. Qaynoqdan to'y qilmoqchi baxtlari yetilib ketkicha. Bugun o'mashni o'lgida ichida oshqozon etilib ketkicha degan baxtiyar keldi. Qaynoqdan to'y qiladi, qaynoq. Hetlayotgan mehmonlarni talishib, Azat chondadan bilan kanay siqishishga taraddud qilayotgan Oblikim chondadan. Pishirayotgan go'shtlaringlarga o'tinlarni qalasanglarchu, boshqa vaqtda mushta tomoqinglar deb bizni talashsanglarchu. Yana birdan tanishinglar. Bir ömür aşıqsanda işildim qanotimdan qayrilmayman, maoshimdan ayrilsam ahmotodan ayrilmayman degan asarning avtori Turdi Axun akamiz. G'arbdan nomni ekib bo'lgandan keyin mahallamizda bekorchilik bo'lib qolgan Vukong akamiz. Ustozdan ayrilgandan keyin g'amlarga petivatdinglarmi? Qo'lingizdagi oltin gurzini ajdarshoqqa setivatdinglarmi? Ko'ngllarim ko'tarilib qoldi. Maymunam chopamni yo'qlab qilib, bugungi ishi vaqtida pishmay qoldi, navrlar bilan uxlab qilib. Shodimchudan ma'lumay qolsa het bayramlar taslishidi. Har hetda o'mash ichishda muxtarkam bilan baslishidi. 18-uydan o'mashni muvaffaqiyatli ichib bo'lib, aka o'mash ichib bir nima bo'lib qolsam chashlarimni tarab qo'y. Olmagan xotinim qaynoqda qoldi, xapamay qarab qo'y degani bo'ldi. Onlardan danchisidek zish uyushib, bir tal xunsani 17si bo'lib ichalaydigan mahallamizning bolalari. Chaqa-chaqa nazar sep beqib olamiz. Orliqda 2-4 tal cheqib olamiz. Yetliq dasturxonamizdan yarishga chaqa-chaq. Buvoyga diqqat qiling, juma sadig'an ketay. Isil, meni ismim palonchi, meni ismim palonchi denglar. Isil, palonchilarning etiga muborak bo'lsin. Birinchi nomerliq. Ismi nima? Zubayr. Zubayr. Zubayrniki bu dunyoning yo'llari hammamizga ta Zubayr o'zi qarug'an bilan soatlari ja degandek mana 10 tillik asqatmaydigan soatning birisi bor. Bu ham yonmaydi, ham ishlamaydi. Ba'zilar kuchuk vaqtida boshqalarni ishlamaydi. Zubayrning 20 kunlik soati 10 tillik ishlamaydi, to'g'rimi? Ha, uni ikkinchi nomerliq. Havoni sumirib qolsam, uchaga qoplashib oldi. Buni ishga o'mashtirib tishiga chaplashib oldi degani, yana tishiga chaplashib oldi. Ismi nima? Rifat. Rifat. Chay qaynadi, chaynakda, tirnoqda, saynakda. O'qishni ham o'qiydi, Rifat 100 gradus aynakda. 100 gradusmi? Do'g'ri, do'g'ri. To'shadi. Arbedo. Arbedo. Oho, Arbedo. Ha? Arbedoda diga bugun o'mashlar Arbedo ko'zanakda o'mashchi buni sat tutdi o'mash. Rahmat. Uchinchisi, Sanxo. Choshmaymiz, ha? Ali Furaka. Ali Furaka. Uyg'ur ismi? Afrah. Afrah? Ha. Afrah. Kimni bolasi? Abdatning. Abdat akamning bolasi. Atiganda beri go'sht yevsa qo'saqlarim to'qqu. Abdat akamning bolasi seni o'dil bo'lganlar mayadi yo'q-ku. Kula, erishing qani. Yo'q, tushatdi. Tushkati? Isil, hita muborak bo'lsin deb. Yeta muborak bo'lsin. Rahmat. To'rtinchi nomerliq. Ismi nima? Zulqar. Zulqar, hamma yetti bor. Zulqar yetlik elishda birinchi. Zulqarning ishiga ozroq havo qoplashib oldi. Bugun xunsoni ichaverib, bir nima chaplashib oldi deganda, ozroq chaplashib oldi. Ishqisi hitalar muborak bo'lsin deb. Itlarga muborak bo'lsin. Isil, rahmat. Ustapan tsuva buniki aytib o'ta. Ha, suv tegapti. To'rtinchi nomer himoya. Ismi nima? Shaxsat. Shahzod, kimning bolasi? Chaudunning. Chaudunning bolasi, ha? Buning buvisi bor, ismi uning Ovdun. Yomonroq pul tepatdi, mushu yaqinda Chaudun deb chalchalga porloq degan chavshini ochdi deymi? Ha. Muborak bo'lsin, puli chiqma? Chiq. Unda siz yetib tarqatmamsiz bizga. Endi pul bor, sizlar cho'nglar yetib berishadi. Ha, bo'ldi, yetib beramiz. Unda asa, ham birinchi. Ismi nima? Zuhla. Zuhlan. Dadang ismi? Tepchan. Tepchan. Ha, Tepchan bolasi ham mana buning kunda ishchiligini otdan chiqqan qimiz, bu o'zi o'rg'onda dadasi ham semiz degandek, dadasi ma'lumchi birinchi semiz buniki. O'zi o'riq bo'lsa. Shunchalik dadang necha yil chiqdi? Yibadi. Yibar o'zinchi. Chag'anda maktab chiqqanda? Unda asa boshqalar uyinglarga berib edmachilik qo'yib yotmasin. Dadang chag'anlarda avaylasin, birlar so'yib yotmasin. Ha? Qiziq emas chaqchaq. Yana kim qoldi? Sen qolding, Mika. Sizmi-chi? Azar degan Ahtam akamning bolasi ko'ngillarni yaxshi tutdi. Mushu shepkidan yozning kuni kepenakni tutdi deganda kepenak tutsa shepkanda? Nim tutsa? Qiyib qo'yibmisan? Yo'q. Sho'cha qilib baqini, sho'cha. Qilaman. Ya, ya, deb baqay. Ya. Ha, ya. Undan so'ng qo'l to'ni sovuqlarda necha qatim ushirib qo'yaylik, sen ya degan qilib qo'yib qo'yganki, ishdan keyin ozroq tushirib qo'yaylik aka. Ha. Yana kim qoldi? Man. Ha, sen ismi nima? Rimjon. Yo'q, Ismat. Ha, Ismat. Ilini Iliqon Ilidaryo vodisi, Rimjon degan buni asli dodisi. Ha, Rimjon akamning bolasi Ismat, Ismat. Qurayni qo'ysa yati, ust tarafda teri, buning burni mayerga go'nji qildirgan yeri degandek, ustiga besib tutsangiz go'nji bo'ldi. 1 2 3 go'nji bo'ldi. Ana, ko'rdinglarmi go'nji bo'ldi ana. Yana kim qoldi? Sen qolding aka. Qadrini bu inim necha yerda bilib chiqdi. Har qatim het deganda shankosini kiyib chiqadi degan mana shanko. Yana chiqqan Adidas ismi nima? Qudrat. Kim bolasi? Alqam. Elqam akamning bolasi, o Elqam akam bolasi. Yiroqlarga aytdi, u ajlarning nolisi. Adidasning jingini kiyib Elqam akamning bolasi degandek mana. Uni shankosi bek chiroyli. Osti mundaq, tepa mundaq chiqadi. Isil, muborak bo'lsin deyapti. Muborak bo'lsin. Maqsad inim xo'shallikning sazlarini chepmadi. O mashkavining go'shtlarini dabo qilib xotiniga epmadi. U bo'ydan o'mash chep dabo qilib go'shini xotiniga epmadi. Jag'iztayliq buning xotini. Oy, bu so'rag'anlarning artında atпен qolmaysinglar ma? Aytib berayin desam, biringni olmaysinglar ma? Bersangiz bo'ldi faqat. Hav, Tartib bersangiz bo'ldi. hav, tundabadin. Neresin? Tartib bersangiz bo'ldi. Тартпай бересіңіз? Тартпай бересің келмейді. Ершатты біреуі сартпала демейді. Ол айттық дегенде тартпай бересің келмейді. Шынжырмен байлап қойған ба? Бәріңді? Ананды мойында байласапты. Сен де байласап, сонда байламаса қойылып кетесіңдер ме? Келіңдер, бергендер, берем, берем, берем. Бергел, қайсың аласың? Бастық қайсың, орынбасар бастық қайсың? Бастық қайсың, орынбасар бастық қайсың? Сен бастық. Орынбасар бастықшы. Сен шығарсың орынбасар, е? Орынбасар сен де кел. Онда мына 10 сом берем. 4-тең 2 сом 50 теңден бересің, е? Ишеним итің мүбәрек, идолам мүбәрек деткені? Идолам керексің. Асмана deyotgan hammasi qama, to'xtamay telefon o'ynayapsiz, sizlar muhabbatlar bormi? Bormi? Ба. Үзәңні отқор айванда пәмісі десең мамды? Бүгі құрбайы туғаннан кейін туққандарыңның гөшін есең мамды? Кеш кіші отлап, чөп нелей беремсе гөш есең мамды бүгі ет туған екен. Һәмме кірсең гөш қой. Қандай? Икралдікілер етіңлағы бір мүбәрек болсын деп керек aka. Барлық мұшы жұрттіке қарындаштар ертеңлер мүбәрек болсын. Mana Dilshod akam ko'zoynaklar xalqimizga qarishibdi. O'zgalarning ko'zoynagiga o'lgidek yarashibdi degan akamdan birisi mayldiki. Berkatli akalarimizdan birisi. Namanda aka? Рахмет, үй қайттым. Bular gitarlarning kenyon chiqib sep beradi. Yetlaydigan odam yo'q bo'lib qolsa kirib gitarlarni chep berdi deb 20 so'mda yetlayotdi-da. Gitar chep turib yetlab berdi, birisi 20 so'm. Bir uyga yetlishi. Siz ham aytingizga muborak bo'lsin. Mayoqqa qarang, mayoqqa. Akam degan xo'shalliklarni bir umrga g'arq qilmaydi. Udildan kelganda beshi qarsa quyruqmaydi, farq qilmaydi degan akam mana meni. O'qiganda ziyoli. Mana ziyolilik buni oshmasa bir qo'saq akam mana. Tatuatı ne mana? Sharon Chopan bugun biznikiga hetlab keldi. Ay, sen tushib qolibdiman. Voy chiroyli tushding. Yanchiq jenim opam Nurg'a Yetxon sep keldi. 86-yili Iztichi opam uyiga olib bir qalti kampirni yeb keldi degan. 86-yili Iztichi opam yo'qlab qolgan, bolasi tug'ilganda. Hozir bolasi 38 kirdi. Ash kampirni bizni uyga akvatdi mana aytdik, ha? Rahmat. Mau 91-yili Navruz tug'ilgan mezgilda. Xatamchi opamning apargan 2 metr ishtonligi. Buni bizga kelib keldi. Ishtonlikqa ko'pdan ko'p rahmat. Hech kimga yetmasin ziyon bilan zahmat. 91-yili Xatamchi opam apaga ishtonlikni akagininga rahmat.